Xo'sh, onasi, bugun to'yimizga 10 yil bo'pti. Sanga nima sovg'a qilay? E, so'ramang, adasi, baribir ham olib bera olmaysiz. Biron marta aytgan narsangni olib bera olmaganmidim? So'ra, istagan narsangni olib beraman. Istagan narsammi? Aldamayapsizmi? Erkak kishi bitta gapiradi va o'z so'zida turadi. Unda manga vaqt sovg'a qiling. Qila olasizmi? Nima deganing bu? Qanaqa vaqt? Shu qo'lingizdagi telefoningizni kovlashga ketkazadigan vaqtingizni bir soatginasini menga hadya qiling. Oilangiz uchun oddiygina mehr, oddiygina e'tibor, farzandlaringiz uchun va man uchun.